yondirgan <trotzdem> ham o'zing kuydirgan o'zing ishqingda devona suydirgan o'zing yosh boshga dunyodan to'ydirgan o'zing yana bexabarday turishlaring bor hajringda bu yurak ham bo'ldi o'ldi bu go'zal bunchalar noz qilar bo'ldi sabrning kosasi lim bo'lib to'ldi takror beayibday kulishlaring bor oshiqma yuzingni mendan burmagin so'zlarim bir safar shoshmay tinglagin menday oshig'ing yo'q axir anglagin bilib bilmaganday yurishlaring bor rad etib izhorim erinmay kunda so'zimga ishonmay turarsan bunda oshig'ing bag'riga nasib bir tunda halolu pok bo'lib to'lishlaring bor sevgimdan qo'lingga tutib guldasta hajringda devona bo'lib men xasta orzuga yelkadosh bo'lgancha asta bahromning ishqiga ko'nishlaring bor assalomu alaykum siz foydali uz kanalini tomosha qilmoqdasiz kunning eng qaynoq yangiliklaridan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda işte, davom eting demak bugun yangiliklarimizda chilonzorda to'qson to'rtinchi yo'nalishdagi avtobus yonib ketdi quruq gap nimaga kerak borini bor deb ko'rsataylik qosh quyaman deb ko'z chiqardi toshkent shahar hokimligi yomg'irdan keyingi manzaraga izoh berdi amerika qo'shma shtatlari elchixonasi bobomurod abdullayevning ozod qilinishiga oid bayonot berdi dollar kursi keskin pastladi insondan farq qilmaydi britaniyalik muhandislar odamsimon robot yaratdi uch yuz ming dollar pora olgan sobiq prokuratura xodimi qo'lga olindi qashqadaryoda avtomobil portladi o'zbekistonlik yigit turkiya prezidentiga sovg'a berdi demak bugungi xabarlarimizda chilonzorda to'qson to'rtinchi yo'nalishdagi avtobus yonib ketdi bugun soat to'qqizlar atrofida to'qson to'rtinchi yo'nalishda qatnovchi mercedes benz rusumli avtobus chilonzor tumani o'n to'qqizinchi mavzesi majnuntol restorani qarshisida yonib ketdi xabarda aytilishicha yong'in boshlanishi bilan haydovchi barcha eshiklarni ochib yo'lovchilarni tushirib yuborgan jabrlanuvchilar yo'q borni bor deb ko'rsataylik quruq gap nimaga kerak muhammad al xorazmiy nomidagi toshkent axborot texnologiyalari universitetida innovatsion g'oyalar texnologiyalar va loyihalar yarmarkasi tashkil etildi talaba va magistrlar yosh olimlar dasturiy va texnologik jami yuzdan ortiq ishlanmalarni taqdim etishdi bular shunchaki loyiha emas tayyor qo'llash boshlab yuborilgan ishlanmalar mening loyiham tibbiy tashxis qo'yishda avtomatlashtirilgan tizim asosan bolalar kasalligiga ixtisoslashgan deydi loyiha muallifi tatu to'rtinchi bosqich talabasi feruza umaraliyeva bu avtomatlashtirilgan tizim orqali qon tahlillari va analiz natijalarsiz ham mahalliy keng tarqalgan kasalliklarni aniqlash mumkin hozircha kompyuterlarda ishlaydi agar loyihamiz foydali deb topilsa mobil ilovasini ham ishlab chiqamiz yarmarkada foydalanishga tayyor barcha texnik jihatlari ishlab chiqilgan aqlli issiqxona loyihasi ham e'tiborimizni tortdi aqlli issiqxonada havo harorati yer va havo namligi suv darajasi muntazam o'lchab boriladi aqlli issiqxonaning android telefonlar uchun ilovasi ham bor ilovada yuqorida sanalgan barcha ko'rsatkichlar aks etib turadi eng muhimi u real vaqt davomiyligida bu jarayonlarni masofadan boshqarish imkonini beradi loyihani takomillashtirib kamera va turniketlar o'rnatishni rejalashtirganmiz deydi aqlli issiqxona muallifi to'rtinchi bosqich talabasi zoirxo'ja o'lmazxo'jayev tatu maxsus fakulteti talabasi alisher ibragimovning universal ko'rzatuv moslamasi ishlanmasi tungi ko'rish moslamasi suvda kuzatish moslamasi kabi uskunalar bilan ishlaydi tashqi ta'sirlarga ayniqsa zarbaga chidamli ekanligi bilan ajralib turadi atrof muhit ekologik monitoring ishlanmasi suv havo tuproq sharoitlarini real vaqt rejimida o'lchab borishda qo'l keladi har bir vazifa uchun turli ko'rsatkichlar ya'ni datchiklar o'rnatilgan ular havo haroratini tuproqning namligini shuningdek yer osti suvining ko'tarilishi va pasayishini yerning sho'vrlanish darajasini aniqlaydi ushbu ko'rsatkichlarni onlaynda maxsus uskuna va dastur ma'lumotlar bazasiga yetkazib turadi bu dastur va uskunalar qishloq xo'jaligimiz uchun foyda keltirishga bir qancha muammolarni yechishga ishonaman deydi loyiha mualliflaridan biri temur qo'chqorov Iqat uz dasturi hamma ijtimoiy tarmoqlar singari ishlaydi deydi tatu uchinchi bosqich talabasi jasurbek bahodirov asosiy farqi bazasi va serveri o'zbekistonda joylashgan bu uning axborot xavfsizligi va ishonchliligini ta'minlaydi buni bemalol yoshlarimizga tavsiya qilish mumkin bu yil talabalarimiz har yilga nisbatan ham keng ko'lamliroq va aniq bir muammoni yechishga qaratilgan dasturiy ishlanmalarni yaratishdi deydi tatu ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektori botir usmonov masalan veb resurslarni dozt hujumlaridan himoya qiluvchi dastur my school dasturi internet tv aqlli katakcha smart kredit go tri uz kabi amalda ishlab turgan bir qancha dasturlarni sanab o'tish mumkin yarmarkada taqdim etilgan dasturlar va ishlanmalar ham deyarli foydalanishga tayyor bu dasturlarning katalogini ishlab chiqdik katalogni korxona tashkilotlarga taqdim etamiz o'zlariga ma'qul dasturni tanlab olib biz bilan hamkorlik qilishlari mumkin yarmarkani o'tkazishdan maqsadimiz ham shu quruq gap nimaga kerak borini bor deb ko'rsatamiz qosh qo'yaman deb ko'z chiqardi toshkent shahar hokimligi yomg'irdan keyingi manzaraga izoh berdi kecha o'n uchinchi may kuni toshkent ko'chalarida yoqqan yomg'ir poytaxt markaziyu chekka hududlarda ham katta yu kichik ko'lmaklar hosil qilib transport vositalarining hamda aholining harakatlanishiga qiyinchiliklar tug'dirgani haqida xabar bergan edik nima sababdan bunday holat yuzaga keldi uni bartaraf etib bo'lmasmikin buning sabablari ko'p masalan yomg'ir qor suvlarini tortib ketishga mo'ljallangan shaharning drenaj latok tizimi joriy holati tabiat injiqliklari oldida ojiz qolmoqda buning uchun toshkent shahar hokimligi shahrimiz aholisi va mehmonlaridan uzr so'raydi toshkent shahar va tuman hokimliklari rejasiga ko'ra bunyod etiluvchi barcha obyektlarning kommunikatsiyalari aniq o'lchamlarda olinadi binolarda barcha sharoitlar yetarli bo'lishiga erishilishdan tashqari obodonlashtirish borasida ham zarur tadbirlar qilinadi ana shunda yomg'ir suvlariga mo'ljallangan quvurlar bo'lishi va suv to'planib qolishining oldini olish alohida inobatga olinadi boshqa tashkilot va fuqarolar tomonidan amalga oshirilgan bunyodkorliklarda esa aynan shahar rejasiga ko'ra qurilgan yuzlab yomg'ir suviga mo'ljallangan quvurlar ko'mib yuborilgani kuzatilgan fuqarolardan kelib tushayotgan ko'plab taklif va mulohazalardan kelib chiqib shahar drenaj latok tizimi obyektlarining haqiqiy holatini o'rganish bo'yicha toshkent shahar hokimligi qoshida maxsus ichki guruh tuzilmoqda aqsh elchixonasi bobomurod abdullayevning ozod etilishi yuzasidan bayonot berdi amerika qo'shma shtatlari 7 oylik sud jarayonidan so'ng 7 may kuni jurnalist bobomurod abdullayevning ozod etilganini olqishladi bu haqda elchixona rasmiy saytida xabar berilgan biz sud mulozimlarini ochiq va shaffof o'tkazilgan o'zbekiston sud tartib qoidalariga asoslangan sud jarayoni bilan qutlaymiz sud qarorida tergovchilar tomonidan ko'plab protsessual qonun qonunbuzarliklar sodir etilgani ham qayd etilgan kelgusida bunday ishlar takrorlanmasligi uchun amerika qo'shma shtatlari o'zbekiston hukumatini bu qonunbuzarliklarni ko'rib chiqib tegishli choralar ko'rishga undaydi barcha birga sudlanuvchilarning ham oqlanishiga oid bu qaror demokratik jamiyatda so'z erkinligi nechog'lik muhim ahamiyat kasb etishini yana bir karra tasdiqladi deyiladi aqsh elchixonasi bayonotida dollar kursi keskin pasaydi o'zbekiston respublikasi markaziy banki o'n beshinchi maydan e'tiboran xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi dollarning kursi o'tgan haftaga nisbatan minus o'ttiz uch butun qirq bir so'mga tushdi va sakkiz ming yigirma besh butun sakson uch so'mni tashkil qiladi yevro kursi qirq bir butun ellik olti so'mga tushib to'qqiz ming besh yuz to'qson yetti butun o'n bir so'mga yetgan bir rossiya rubli to'qson so'mga qimmatlab bir yuz yigirma to'qqiz butun oltmish uch so'mni tashkil etdi markaziy bank mazkur valyutalarni ushbu qiymatda sotish yoki sotib olish majburiyatini olmagan insondan farq qilmaydi britaniyalik muhandislar odamsimon robot yaratdi britaniyaning enjinered as kompaniyasi muhandislari odamsimon robot ustida ish olib borishmoqda fred ismini olgan robotning nafaqat skeleti balki yuzidagi har bir xususiyati odamnikidan deyarli farq qilmaydi deb xabar berdi hightechmail.ru. robotning sochlari oq va yuzi xorg'in. fred o'rta yoshdagi odamlarga o'xshaydi va maksimal darajada oddiy kiyingan injineered as kompaniyasi bunga qadar ham ko'ngil ochar bog'lar va kioskalar uchun robotlarni yaratgan edi fred ulardan ancha farq qiladi yovvoyi g'arb olami serialining yangi qismi uchun yaratilgan android konstruksiya asosida ishlangan kompaniya muhandislari fredga odamlar bilan gaplasha olish imkoniyatini ham qo'shishgan fred ko'zini pirpiratishi esnashi va tinimsiz gvaldirashi ham mumkin fredni yaratish uchun o'n ikki hafta sarflangan yozilgan minglab qator dasturiy kodlardan tashqari muhandislar bu vaqt davomida uning skeletini yiqqan akril ko'zlar o'rnatgan va yuz terisi maksimal darajada real shaklga keltirilgan uch yuz ming dollar pora olgan sobiq prokuratura xodimi qo'lga tushdi o'z vaqtida toshkent shahri tumanlarining birida prokuror katta yordamchi sifatida faoliyat ko'rsatgan a b a katta miqdorda pora olgani aniqlandi xabar uzga ma'lum qilishlaricha bir ming to'qqiz yuz yetmish to'qqizinchi yild tug'ilgan vaqtincha ishsiz bo'lgan fuqaroni unga nisbatan toshkent shahar prokuraturasi tomonidan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha qo'llanilgan qamoqqa olish ehtiyot chorasini o'zgartirib beraman deb uch yuz ming dollar miqdorida pora olgan siri fosh bo'lgach u bu pullarning bir qismini qaytargan ammo bir yuz yigirma ming dollar haligacha egasining qo'liga yetib bormagan sobiq prokuror yordamchisi bu ish bilangina cheklanib qolmagan u besh yil muqaddam turkiston banki xodimlarini qamoqdan chiqarish evaziga to'rt yuz ming aqsh dollari miqdorida pora berilishda ham dallollik qilgani aniqlandi hozir surishtiruv va tergov harakatlari olib borilmoqda qashqadaryoda avtomobil portlab ketdi kecha o'n uchinchi may kuni qashqadaryo viloyatining kasba tumanida yashovchi i a uyi darvozaxonasida turgan vaz yigirma bir nol yetti rusumli avtomashinasini o't oldirish uchun elektr simlarini bir biriga tekkizgan shu vaqtda avtomashinasiga o'rnatilgan gaz balonidan sizib chiqib avtomashina saloniga yig'ilib qolgan gaz va havo aralashmasidan chaqnash sodir bo'lgan natijada i a kuyish jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan bu haqda o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar berdi o'zbekistonlik yigit turkiya prezidentiga sovg'a berdi turkiya xalqaro talabalar uyushmasi federatsiyasi tomonidan tashkil qilingan turfaranglar xilma xil -khil madaniyatlari va turli tillarni birlashtirgan 11 birinchi xalqaro talabalar uchrashuvida dunyoning 203 ta uchta mamlakatidan kelib ta'lim olayotgan 115 mingga yaqin talabalar ishtirok etdi uchrashuvning yakuniy dasturi joriy yilning 12 may kuni istanbulda joylashgan Xalija anjumanlar sanida o'tkazildi uchrashuvga turkiya respublikasi prezidenti rajab toyib erdog'an ham tashrif buyurdi o'zbekistonlik ergash jumayev nutq so'zladi va hindistonlik do'sti noshud tomonidan chizilgan portretni barcha talabalar nomidan minnatdorlik ramzi sifatida turkiya prezidentiga taqdim etdi ma'lumot uchun ergash jumayev shu bilan bir qatorda o'zbekiston yoshlar umumjahon <imitation> assotsiatsiyasining turkiyadagi vakili hamdir u bir ming to'qqiz yuz sakson to'rtinchi yilda qashqadaryo viloyati chiroqchi tumanida tug'ilgan u o'zbekiston milliy universitetini tamomlagach o'qishni turkiya marmara universitetidan tugatgan keyinchalik istanbul tijorat universitetida xalqaro huquqlar xavfsizligi politikalari va terrorizmga qarshi kurash inson huquqlari muammosi mavzusida doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan ergash jumayev o'qishni tamomlab o'zbekistonga qaytishni va yurtimizning har sohada rivojlanishiga hissa qo'shishni o'z oldiga maqsad qilganligini yashirib o'tirmadi siz foydali uz kanalini tomosha qildingiz kunning eng qaynoq yangiliklaridan birinchilardan bo'lib boxabar bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting unutmang biz sizga eng sarasini sarasinindamiz